Assalomu alaykum, hurmatli yurttaşlar. Bugün siz bilan ortaklaşmakçı bo'lgan mavzumuz uxan bo'lsa vabo kasalligi ve uni profilaktikasiga qaratilgan asosiy tadbirlar haqida. Endi vabo kasalligi haqida gapiradigan bo'lsak, bu o'ta xavfli yuqumli kasalliklar sirasiga kiradi. Asosan ingichka ichakni zararlashi bilan chuqur intoksikatsiya, katta miqdorda suv yo'qotish bilan kechadigan kasallik. Shu nuqtai nazardan biz vabo kasalligi haqida ma'lum bir tasavvurga egamiz. Bu kasallik dastlab 1816 yili Hindiston davlatida birinchi marotaba qayd etilgan. Keyin ushbu davlatda hayot tarzi, turmush tarzi ancha qiyin bo'lganligi munosabati bilan aholini migratsiyasi barobarida Yevropaga va dünyanın boshqa davlatlariga tarqalgan. Natijada hozir vabo kasalligini dünyanın barcha hududlaridagi ochiq suv havzalarida uchratish ehtimoli yo'q emas. Agar statistik raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, 1823-1925 yillar salkam 100 yil mobaynida Rossiya Federatsiyasida 55 vabo epidemiyasi qayd etilgan. Shu paytgacha dunyoda 7 marotaba vabo pandemiyasi qayd etilgan. Vabo o'zi qo'zg'atuvchisi 2 xil bo'ladi. Eltor vabosi va klassik vabo. Demak, klassik vabo birmuncha og'irroq kechadigan kasallik, eltor vabosi u yengilroq kechadigan. Ba'zi holatlarda hech qanaqa klinik belgilar namoyon qilmasdan tashuvchilik bilan, ya'ni sog'lom vibrion tashuvchilik bilan chegaralanadigan bir kasallik hisoblanadi. Demak, bu vabo qo'zg'atuvchisi tashqi muhitda qayerlarda uchrashi mumkin. Demak, bu daryo suvida 18 kundan 5 oygacha saqlanishi mumkin. Muzda 1 oygacha. Ariqlarda bir necha kun, dengiz suvida 2 hafta, ichki kiyimlarda 2 oy, qum va tuproqda bu 1 oygacha, suv havzalarida 15 kun, 30 kun. Qo'yinki hatto kartoshka mahsulotida 2 haftagacha vabo vibrioni tirik saqlanishi mumkin. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, vabo vibrioni agar u paydo bo'ladigan bo'lsa aholiga yuqish ehtimoli birmuncha yuqori bo'lib qoladi. Shu bilan birgalikda bu vibrion o'zi vabo vibrionligini biz vibrionlar deb ataymiz. Bu aslini olganda bakteriyalar bo'lib, demak, bular dezinfeksiya vositalariga juda ham chidamsiz. Demak, oddiy qaynatilgan suvda vabo vibrioni to'liq nobud bo'ladi. Agar biz ko'p yillik bir kuzatuvlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, shu paytgacha qayd etilgan 7 ta pandemiyani 6 tasi bevosita o'sha vabo vibrionini klassik turi bilan chaqirilgan kasallik orqali qayd etilgan va ro'yxatga olingan. Endi kasallikning asosiy klinik belgilari nima? Agar bu kasallikni klassik turiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu qisqa muddatlarda bir necha soatlardan 5 kungacha yashirin davri mavjud bo'lib, bu kasallik aksariyat hollarda 24-28 soat mobaynida klinik belgilarini namoyon qila boshlaydi. Bu juda katta miqdorda ich ketish, katta miqdorda qayt etish, organizmda suvni kamayib ketish barobarida terini yopishqoq holatga kelishi, badanlardagi mushaklarni aytaylik tirishishi, qo'llarda xuddi bir kir yuvgan holatga o'xshagan holatlar paydo bo'lishi va aksariyat holda o'sha katta miqdordagi suv yo'qotish barobarida o'sha buyrak yetishmovchiligi bilan kechishi mumkin. Demak, kasallikning eltor turi birmuncha yengil kechadi. Bu holatda ham aynan yuqoridagi ta'kidlangan klinik belgilar namoyon bo'lishi mumkin. Faqat buning uchun bir muddat vaqt kerak bo'ladi. Vabo kasalligi haqida shunday fikr yuritish mumkin. Vabo kasalligiga chalingan odamni kasallikka chalinganligini o'sha klinik belgilardan
ve o'sha bemor yotoqchilab qolganligidan darhol sezish mumkin bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, bilasizmi, oddiy o'sha biz suvni iste'mol qilish orqali vabo kasalligi qo'zg'atuvchisini organizmga kiritishimiz mumkin. Ayniqsa bu ochiq suv havzalari bo'lsa. Demak, qachonki ochiq suv havzalarida harorat bir muncha yuqori, u yerda ishqoriy muhit bo'lsa va suv miqdori kamaygan bo'lsa, turib qolgan ko'lmak suvlarda vabo vibrioni tez avj oladi, tez ko'payadi. Aslida oshqozon suyuqligini o'zi vabo vibrionini o'ldirishga qodir. Lekin shu bilan birgalikda biz katta miqdorda suv iste'mol qilishimiz natijasida oshqozon shirasi o'sha vibrionga qarshi ta'sirini ko'rsata olmaydi. Natijada vabo kasalligi paydo bo'lishi mumkin. Endi keyingi paytlar mana shu kasallik haqida juda ko'p ommaviy axborot vositalarida ma'lumotlar tarqalyapti. Emishki, Afg'onistonda kasallik qayd etilgan, bu kasallikni O'zbekistonga kirib kelish ehtimoli bor. Qolaversa, O'zbekistonda ham vabo kasalligi qo'zg'atuvchisi aniqlandi degan gaplar yuribdi. Aslini olganda shu bugun kunga qadar O'zbekiston sharoitida bironta ham vabo kasalligiga chalingan bemor aniqlangan emas. Biz sanitariya epidemiologiya xizmati muntazam ravishda ochiq suv havzalaridan va vodoprovod suvlaridan namunalar olamiz va vabo kasalligiga tekshirib ko'ramiz. Aslida bu vibrionlar ikki xil turda bo'ladi. Ag vibrionlar bu haqiqiy vabo chaqirishi mumkin bo'lgan vibrionlar va nag vibrionlar bular vabo simon vibrionlar hisoblanib, ular oddiy o'tkir oshqozon ichak kasalliklarini kelib chiqishiga sabab bo'lishi mumkin. Shu nuqtai nazardan sanitariya epidemiologiya xizmati alohida grafik asosida ochiq suv havzalaridan namunalar oladi va ularni laboratoriya usulida tekshiriladi. Agar olingan namunalarda vabo simon vibrionlar yoki vabo vibrionlari aniqlanadigan bo'lsa, u holda asosiy maqsadimiz o'sha suvni ifloslantiruvchi manba qayerda ekanligini topish va shu bilan birgalikda o'sha hududda istiqomat qilayotgan aholining hushyorligini oshirish, tibbiyot muassasalarida ishlayotgan tibbiyot xodimlarini ham hushyorligini oshirish bu asosiy maqsad hisoblanadi. Demak, vabo kasalligi qo'zg'atuvchisi, ya'ni vabo vibrionlari tashqi muhitga juda ham chidamsiz bo'lganligi munosabati bilan biz o'sha oziq-ovqat mahsulotlarini tayyorlash jarayonida ularga termik ishlov berish ishlariga jiddiy e'tiborlik bo'lishimiz kerak. Sanitariya gigiyena talablariga rioya etish, qo'lni yuvib yurish, meva va sabzavotlarni qaynatilgan suvda chayib, undan keyin iste'mol qilishga e'tiborlik bo'lishimiz kerak. Farzandlarimizni ochiq suv havzalarida cho'milishi barobarida ular suvni bexosdan yutib yuborishi ehtimoli borligini e'tiborga olib, biz farzandlarimiz qayerda cho'milayapti va qanday suvda cho'milayotganligiga e'tiborlik bo'lishimiz kerak bo'ladi. Albatta, kasallikka chalingan odamni aniqlash oson. Lekin bir jihatki, bu kasallikka chalingan bemorni o'z vaqtida aniqlab shifoxonaga yotqizadigan bo'lsak, demak bemorlarni to'liq davolab yuborish mumkin. Ularda hech qanaqa asoratsiz tiklanib kelish uchun organizmda yo'qotilgan suvni o'rnini bosuvchi tuzli eritmalar organizmga yuborilishi kerak. Qachonki o'sha yo'qotilgan suvni o'rni qoplanadigan bo'lsa, demak jiddiy asoratlarsiz yaxshi bo'lib ketishi mumkin. Shu bilan birgalikda bu kasallikka chalinib, hech qanday muolajalarsiz tuzalib ketgan holatlari ham ko'p. Shu nuqtai nazardan hozir O'zbekiston sharoitida aynan yoz paytlarida, deylik o'sha oshqozon ichak kasalliklari avj olish mumkin bo'lgan davrda, demak ehtiyot choralari ko'riladi. Yetarli miqdorda tuzli eritmalar zaxirasi yaratiladi, antibakterial preparatlar zaxirasi yaratiladi, tibbiyot xodimlari maxsus aytaylik dastur asosida qaytadan o'qitiladi. Demak, hozir O'zbekistonda vaziyat barqarorligicha saqlanib turibdi. Shu bilan birgalikda biz har bitta fuqarodan qilmoqchi bo'lgan asosiy iltimosimiz
Demek biz her birimiz oşa açık su havzalarından içiş ya başka maişi maksatlarda faydalanırken payda şu kesellikle yuqtirib alış ihtimali varligini isten çıkarmasligimiz gerekir. Ne fakat vaba kesellikini, belki oşa suda malum bir miktarda köpeygen ötkir aşkazan içe kesellikleri köpkine mikroplarını ve viruslarını yuqtirib alışımız mümkün bo'lar. Demek vaba kesellikini odamlarga yuqish ehtimoli bo'lgan narsa nafaqat bu aytaylik suv ichimlik suvi yoki masa cho'milayotgan ochiq suv havzalari balki ba'zi holatlarda oziq-ovqat mahsulotlari ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun tashqarida, ko'cha-ko'yda, katta yo'l yoqalarida aholiga sotilayotgan, yetkazib berilayotgan qo'lbola chanqoq bosti ichimliklaridan ozgina o'zimizni tiyishimiz kerak. Ularni sifati kafolatlanmaganligini e'tiborga olib, bunga jiddiy bir munosabatda bo'lishimiz kerak. Vabo kasalligiga agar mabodo O'zbekistonda yoki boshqa bir davlatda qayd etilgudek bo'lsa, vabo kasalligi bo'yicha Jahon sog'liq saqlash tashkilotining tavsiyasiga ko'ra hech qanaqa karantin tadbirlari belgilanmaydi. Bu kasallikka chalinganlarni aniqlash ehtimoli yuqori bo'lganligi uchun va uni davolash uchun yetarli miqdorda o'sha davolash protokollari mavjud bo'lganligi uchun qolaversa mutaxassislarning saviyasi bu kabi bemorlarni davolashga qurbi yetganligi uchun hech qanaqa xavotirga o'rin ko'rayotganimiz yo'q. Lekin har birimiz hushyor bo'lsak, sergak bo'lsak, iste'mol qilayotgan mahsulotlarimizga, ichayotgan chanqoq bosti suvlariga, ichimliklariga sergak bo'ladigan bo'lsak, har xil qayerda tayyorlanganligi, kim tomonidan tayyorlanganligi yoki bo'lmasa sifatini kafolatlovchi hujjatlari bo'lmagan ichimlik suvlardan foydalanishdan o'zimizni tiyishimiz kerak. Shunday qilsak, demak biz yoz mavsumini nafaqat vabo kasalligi, balki boshqa o'tkir oshqozon ichak kasalliklari bilan kasallanishsiz sog'lom o'tkazamiz. Mana shu axborotni sizni e'tiboringizga yetkazish orqali qachonki aholimizni sergakligi, hushyorligi yuqori bo'ladigan bo'lsa, hududimizdagi epidemiologik barqarorlikni ta'minlash uchun katta bir hissa qo'shilgan bo'ladi degan fikrdamiz. Negaki biz bevosita aholini ishtirokisiz sanitariya epidemiologik barqarorlikni ta'minlab bo'lmasligini shu paytgacha bo'lgan bir necha kasalliklarda sinaganmiz. E'tiboringiz uchun rahmat.